Pandemiya davomida de koronavirus ham o'zgardi, mutatsiyaga uchradi. Bu virus endi xavfliroq bo'ldi deganimi? Olimlar koronavirusning minglab mutatsiyalarini aniqlashdi. Aksar o'zgarishlar sezilmas va kichik. Ammo bir mutatsiya D614G boshqacha. U inson hujayrasiga oson yuqadi. Bu mutatsiya Xitoydagi ilk epidemiya ortidan yuz bergan. Virus Yevropaga kelgach tez tarqala boshlagan. Iyunda dunyo bo'ylab asosan shu mutant virus tarqalgan. Virusning proteinli tojidagi aminokislotalar o'zgargan. Natijada virus odamlarga oson yuqa boshlagan. O'zgargan virusning tojlari ham ko'paygan. Bu tojlar esa hujayra retseptoriga osongina yopishadi. Virus ular orqali ichkariga kiradi. Mezbon hujayra ichida esa virus ko'paya boshlaydi. Xuddi shu jarayonda ba'zan virus o'zgaradi. Yangi mutatsiya ta'siri hali to'liq o'rganilmadi. Ba'zi tadqiqotlarga ko'ra, mutant virus ancha oson yuqishi mumkin. Ya'ni ko'p odamlar kasallanib, virus yoyilishi ham tezlashib ketadi. Lekin mutatsiya COVID-19 kasali endi og'ir kechadi degani emas. Hali bunga dalil yo'q. Ammo mutatsiya virusning odamga qayta yuqishiga yetaklashi mumkin. Gonkongda avgust oyi oxirida virus qayta yuqqani aniqlandi. Oldin koronavirus bo'lgan yosh erkak 4,5 oydan keyin yana uni yuqtirdi. Bu davrda virus o'zgargan va uning yangi turlari paydo bo'lgan, ya'ni mutatsiya vujudga kelgan. Viruslarning o'zgarishi tabiiy hol. O'zgaruvchi gripp virusiga qarshi masalan har yili yangi vaksina yaratiladi. Koronavirus vaksinasi topilsa ham, doim uni yangilab borish shart bo'lishi mumkin. Mutatsiya tez yuz bermaydi. Koronavirus gripp virusidan ko'ra ancha sekin o'zgaradi. Lekin olimlar virusni uzluksiz va yaqindan kuzatib borishlari kerak. Koronavirus hali yana o'zgarmaydi degan kafolat esa yo'q.